Ben kızın geçtim. Dünyanın tüm birbirine kızın geçtim. Adam da yaratın, adam da geçtim. Hamamızı bir yerden rızkı, rızkı geçtim. Asan olmalı kodik kabalarım. Şirin söz ne kudret, yapan kabalarım. Bu sakit gelen, kutma gelen. Mikrobi yolumuz geçtikken kadar bana, kadar dolarımız. Hamalarızda bugünkü kuşku hamamarı bulsun. Karınki oralarızda izlet kevgenimiz. Aynen o şu konadanın faizli kolki bulgen. Halifahan aracı anamızı buradılar. Halifah anamızı, kraliçe aracı anamızı bütün kudraks kası giyiler sabası da davamız bakır. Kır başkaçı, kırsılar ilahım 80, 90, 100 yaş geçi. Anneler var dünyada. Yaşaş başkaçı, çoğunuz uzun bulsun. Hüge kış kuhli, an mutluluğu bulsun. Aynen karengsizini kurup durup, bizi kurup durup, havas kırıp, yana sizga din izhorlarini joylab turgan. Qalbidagi bor izhorni izhor aylab turgan farzandingiz Jonibek Jon akamizning nomidan tashrif buyurganmiz. Ilohim umringiz uzun bo'lsin. Qalbingiz hech qachon ham chaqnab turgan ko'zlaringiz nam bo'lmasin. Albatta 41 ta Jonini 40 mingga bo'lib, tunlarni tonglarga ulagan ona. Oyning shu'lasiga dardini ilib Allohdan omonlikni so'ragan ona. Eng so'nggi ilinchi dardi tashvishi farzandim baxtli bo'lsin deya duolar qilgan bu mening onamdir, jannatim onam. Jannat onajonimiz uchun bitta guldiras qarsaklarni qarsatib, mehr va muhabbat bog'idan ozilgan sara guldastalarni topshirib qo'yamiz. Bodingiz markazi qirolicha onajonimiz tomon qaratilgan bir vaqtida hali hamus ko'rishlarimiz davom etyapti. Bir kuni bilan dunyoni, biri bilan beshikni tebratgan zot kim desa, shubhasiz sizday duogo'y
Tiroba nem lett, mert aznap korszettelmaz. Ahogy szóval borszan, ez íz, anna is van az. Hazer, ennyed a kékerebde, harvár forzán víz kárbedeké, elök nóma lenne szisztemat jól eléke. És kusztáted lenne, fakat szüzőcsön okrop és drámaz. Mikrodan jó, szöjlégyem. Bahosszi jók bajlégyem. Hamadan csinálégyem. Onan, anna csinálom mi incsennetem. Ménedém, csinálom halegyem. Cennetim den beregim, meni çoğun en kirigim, ona benim cennetim. Şadiklerin sık mekite tanemge, kim kirse balam diye horemge. Farişteler okşar diman asede, farişteler okşar meni ona işanımge. Farişte gözlegim, mekribanım, mekrideriyam, hayatım neyin manası, sessiz aferi ona çoğun. Dertlerimin davası hap, sessiz ona çoğun. Sizdan judayam, judayam yaxshi ko'ramiz degan barcha farzandlaringiz bo'ladi. Mumkin bo'lsa ushbu dilnomalarni sharaga butun raskasiylarni taslatib qo'yinglar. Albatta, aziz onajonimiz, neki taraflar bo'lsa, neki e'tiroflar bo'lsa, hamma-hammasi kamdir. Chunki mehringiz oldida tariflarga, so'zlarga til ojizdir. Bekor o'tkazgan tunlaringiz, aytgan alalaringiz. Qalbimizga muhabbat, mehrni joylaganingizdan haqqi bizda onajon, hammasi uchun rahmat. Bizni bilimli erimli qildingiz. Imo yedirib, kiyma kiydirib, bu oq, bu qora, bu yaxshi, bu yomon deya dunyoni taratdingiz. Onajonim, siz bilasizmi, sifatda dilim jannatimsiz, bor obro'yim savlatimsiz, bahosi yo'q boyligimsiz, hammadan chiroyligim, hammadan kerakimsiz. Sizni judayam judayam yaxshi ko'ramiz degan barcha farzandlaringiz jumladan bizni tashkiliy ishlarimizda bosh bo'lgan Jonibekjon akamiz bo'ladi. Onajonimiz hozir manimcha qalbingizdan kechayotgan kechinmalar bo'lsa kerak, surpriz farzandlaringizni siz tomon yo'llagan hadyalari va go'zal dil istaklari quvontirdimi yo'qmi? Kerak olgan taassurotlaringizni hammamiz bilan birgalikda bo'lishasiz. Qolaversa onani duosi har neki qodir deydi. Farzandlardan duolardan darig tutmaysiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar va mezbonlar. Mana kelgan hamma mehmonlarimizga rahmat, xush kelibsizlar. Hamma uyga tinchlik, sog'lik, yurtimiz tinch bo'lsin. Farzandlarimiz hammasi sog' bo'lsin. Qo'shaqarisin, uvali, juvali bo'lsin, loyim. Mana singlimiz, bu kishi ham hammalar uyga tinchlik, sog'lik bo'lsin. Yaxshi kelin, yaxshi kuyov, nevaralarga botirsin. Hamma farzandlarim ko'nglimdagiday, Xudoga shukr, izzat hurmatimni qiladi. Hamma sog'ligimni ham, kasalligimni ham, yaxshi kunlarimni ham, hamma mahal yonginimda turadi. Hammasiga rahmat, umrlari uzoq bo'lsin, rizqlari faroq bo'lsin, yuzi yaqinsin, kelinlarim bilan qo'shqa qarisin, kelinlarim ham bir-biridan yaxshi, rahmat. Izzat hurmatimni, xizmatimni qiladi. Nevaralarim ham hammasi sog' bo'lsin, yaxshi o'qisin. Rahmat sizlarga ham, sherga kelganlarni ham, hammasiga rahmat. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Tinchlik sog'lig'imizga rahmat. Rahmat duo qo'ying, mehribonim. Qarang, bugun shaxsiy bayramingiz, shukrona kuningizni aynan Kattaqo'rg'on tumani trassa bo'yida yangi ochilgan, yangi ish boshlagan Nuraziz milliy taomlar restoranida nishonlab turgan ekansiz. Ularning ma'muriyatini ham sizga bitta istagi, tilagi bor. Sog'likni taxti, dunyoni baxti sizga hamroh bo'lsin. Doim mana shunday chiroyli yaxshi kunlaringiz uchun darxonamiz eshiklari lang ochiq degan eng go'zal satrlarni keltirdilar. Shunday ekan aziz onajonimiz, ikki dunyoni saodat sizga hamroh bo'lsin. Qalbingizga huzur, xotirjamlikni, xonadoningizga qut barokatni yaratgan Allohimdan so'rab qolar ekanmiz, siz uchun tayyorlangan shirinliklarimiz tartib bo'lsin. Hayotingiz ilohim ta'midek shirin bo'lsin, ko'rinishidek go'zal bo'lsin. Qirolicha onajonim, baxtimizga sog'u salomat bo'ling. Thank you.
Лем, лем, толстый, кирилл, он и джон, и он, да. Калифорния.
Başımı koyup köylingizni olaman ona. Her narsadan koyup men ustun sizni yaş koraman ona. Onigiz azam bolsam bolam chaqam deb umra adog'im. Mehnatdan yorilgan quli qadog'im. Birda siyanch to'xsiz birda shangam bor. Siz xudo bergan boylik eng katta topqisiz. Sizni boringizni o'zingiz uchun baxt ham omaddir dedilar. Barcha farzandlaringizni siz tomon yo'llagan deb istaklari o'ylaymizki sizni xursand qila oldi. Shirikan muhtaram aziz mehmonchilar xonachorimizga eringan namoz ushbu tabriklar. Barcha ahrabolarni, qolaversa farzandlarni, yaqinlarni dunyolar siyash ko'rishlari ta'rifi e'tiroflari edi. Oz bo'lsa ham xursandchiliklarga qamnafas bo'lib, xursand qila olgan bo'lsak, buning biz maqsadimizga to'liq erishdik. Bugungi yo'llagan oltita so'rovni ijtimoiy tarmoqlar orqali Telegram, Instagram, YouTube kanallarda Nilufar Uraydis, ya bo'lmasa bu mening onam deya qidirasiz. O'z navbatida O'z navbatida izlarim qolgan tasvirlarimizdan bahramand bo'lasiz. Minnatdorchilik bildiramiz Nuraziz milliy taomlar restorani ma'muriyati ish xodimlariga, qolaversa siz azizlarga har bir yillar bilan farovonlik va chiroyli shukrli onlarga bedonash baxtini Allohimdan so'rab qolamiz. Onajonim aytganlardek otaxonlarimiz Baytullohga qadamlari yetsin Hojivonda Hoji Akbar bo'lsin. Onajonimiz Hojivona Hoji Akbar bo'lganda bashirik chiroyli kunlarda Hajdan kelgan ziyoratlarni noodatiy usulda kutib olish bu mening onam ijodkorlarga nasib qilsin. Omon bo'linglar, shukronamingiz muborak bo'lsin.